dori vositalari tarkibida saratonga olib keluvchi modda aniqlandi daniya tibbiyot markazi tadqiqotchilari gipertoniyani ya'ni arterial qon bosimining oshishini davolovchi dori vositalari tarkibida uchraydigan valsartan moddasining inson salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkinligini aniqladi gipertoniyani davolovchi dori vositalari tarkibiga kiruvchi valsartan moddasi saraton o'simtalarini keltirib chiqaradi deya daniyalik olimlar xulosa qilgan ishlab chiqaruvchilar tomonidan mazkur moddani tozalash jarayoni bilan bog'liq qoidalar buzilgan tadqiqotchilarning fikricha bunday dori vositalarini uzoq vaqt davomida qabul qilgan kishilarda sog'ligi bilan bog'liq muammolar vujudga kelishi mumkin yevropa ittifoqida tarkibida valsartan bo'lgan dori vositalarini butunlay taqiqlash masalasi o'rganilmoqda qarorning qabul qilinishini to'xtatib turgan omil daniyalik olimlarning o'z tajribalarini hayvonlar ustida olib borgani bilan bog'liq